Barchaga assalomu alaykum obunachilar, sizlar bilan Prinsessa. Bugungi videorolikimizda Hayibayi bilan horror survival bo'ladi. Obunachilar, video boshlamasdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Biza tezroq 2,5 mingta bo'lishimiz kerak. Qani, unda boshladik. Короче, obunachilar, unda boshladik. Bu yo'lida Hayibayi yurgandi, horror versiyasi. Oldidan chiqqan narsani o'ldirib ketadi. Mani ikki marta o'ldirib ketdi u. Obunachilar, bu o'yinni yurak bilan o'ynash kerak, chunki orqanglardan keladi, ketinglardan keladi. Ну, просто вообще qo'rqinchli bo'ladi, obunachilar. Sizlar videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Biza tezroq 2,5 mingta bo'lishimiz kerak и 4000 so'm yig'ib, mazza qilib monetizatsiyaga ulashimiz kerak. Shu yo'lida Hagibayi bor edi, ya'ni yurgandi. Agarda tovushlar chiqarsa, yonimizga kelgan bo'ladi. Mana. Mana, mana, mana. Ko'k narsani ko'rayotgan bo'lsanglar. Tuk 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 qilib mana, mana. Hagi bagi buyoqqa. Ko'rdi, ko'rdi. Qoch. Ko'rdi, obunachilar. Biz endi qocholmaymiz undan. Tez qochish kerak. Telefonim qotadi shu payt. Obunachilar, man kompyuter oldim. Ну, hali mikrofon olmadim. Xudo xohlasa, mikrofon olsam, kompyuterda o'yinlarni bosaveramiz. Obunachilar, sizlar videoga like bosmagan bo'lsanglar, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Hagi bagi, hagi bagi. Bo'ldi. U o'ynab yuraveradi, biza survivalni bosamiz. Orqadan kelib qolsa bu yoqdanmi? Obunachilar, agarda like bosib anaqa qilsanglar, Hagibaga olib boraman. Qani, 1, 2, 3 like bosinglarmi? 1, 2, 3. Hali bosmadingiz, bosing tez. Bo'ldi. Bosgan bo'lsangiz, Hagibagini oldiga borib, sizlarga ko'rsatib beraman uni basharasi и qanaqa bo'lishini. Agarda shu mod sizlarga kerak bo'lsa, 50 ta likedan keyin Telegram kanalimga tashlayman. Xo'p, kattasan Hagi, Bagi, Hagi Bagi. Oldidan chiqqan harom cho'chkalarni o'ldirib ketaveradi Hagi Bagi. Noinsof emas. Sizlar o'ylagan. What the heck? Suvga qochamiz. Suvda ham chiqsa, блин. Suvga tushib ketsa-ya, блин. Ha, suvga chiqolmaysan. Mana, obunachilar. Urib bo'ladimi buni? Voy jallod! Voy, блин. Mana shu atrofda mana. Блин. Bir soatda keladi, obunachilar. Biza bundan qo'rqmaymiz biza. Biza buni o'ynayapmiz hozir. Hozir mani yonimga kelsa, men bu yoqdan narsalarimni olishga o'taman. O'ynayapmiz, kavasallarim. Daraxtimni olaman. Oltita edi. Oltita daraxtim bor edi. Mayli, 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 xafa bo'ldi. Qayoqqa ketyapti bu? Ma, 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 ke, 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 xafa bo'ldi yoki chalg'ityapti bizani. Voy! Chalg'ityapti. Ye, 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 ye. Qochish kerak сразу bu yoqdan, obunachilar. Qochmasak. What the heck, birodar? Mana bunga qaranglar, ochiq joylarga. RFS past bo'lgani uchun. O, to'tiqush. Yaxshi olmayapti. Вот, videogayam necha daqiqa? 5 daqiqa bo'libdi endi. Mayli, 8 daqiqa. Yo'q, endi xudo xohlasa, umuman o'lmaymiz. Obunachilar, agarda ikkinchi qismini ham chiqarishimni xohlasanglar, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Man chiqaraman. Ну, bunda faqat sizlarga обзор qilib beryapman modda. Ikkinchi qismda, xudo xohlasa, survival qilamiz. Hagi Bagi, qaydasan? Kimga shu mod kerak bo'lsa, Telegram kanalimdan topishinglar mumkin. Ya'ni elitalar yig'ilsa, modini tashlayman Telegram kanalimga. Telegram kanalim syurpriz esa. Hagi Bagi qayda? What the fuck is that? Voy, блин, qaltirab qoldim. Xarob. Har kelishini ko'rdinglarmi buni yugurib? Kechqurun tushdi biz. Kirdik o'zi. Urolmayapman. Urdim. Bu yoqdan borib otamiz, suvda ko'p bo'ladi endi. Daraxt ustiga chiqib olish kerak. Daraxt usti bexatar bo'ladi. Da. Voy, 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 skelet. Telefon qosib qoldi, блин. Давайте Hagi Bagiga tutilib beramiz и videoni ham tugatamiz. Давай, kattasan, Hagi. Yedi, bo'ldi. Hello, hello debman, блин. Barchaga xayr, obunachilar. Elitalar yig'ilsa, ikkinchi qismini olaman и Telegram kanalimga moduni tashlayman. Bye bye. Xayr. Nimani kutyapsizlar? Xayr.